san'atkorlarga bo'layotgan hurmat, san'atkorni e'zozlash juda ham katta imkoniyat, juda ham katta bizga bo'lgan mehr-oqibat bo'ldi. Ilgari bo'lmagan. Orzu qilardik. Shu orzuga yetdik. Yoshmi, qarimi, hali endi tetapoya qilib kelayotgan shogirdlarimiz bormi? Barchasini o'ziga yarasha imkoniyat yaratib berdilar. Bularning hammasi shu inson qadri uchun bo'ldi. İnsonda insonga bo'lgan hurmati, oliy janobligi yana qaytadan bizga yetib keldi. Juda katta minnatdorchilik bildiraman.